Yerda qimmatlaganini qara, uchastkalarni. Narx-navoda ko'tarilayotganini qara. Buna qilib bir qachon to'y qilib, qachon bolalarimga uy joy qilar ekanman. Belingizni sindirib yuboradi mana shu o'ylar. Lekin men oyatga bo'lgan ishonch qani? Kim taqvo qilsa, Alloh unga mushkuladan chiqadigan yo'lni ko'rsatadi va kutmagan joydan rizqini beradi. Kim Allohga tavakkul qilsa, bu odamning hisobi Allohning qo'lida. Allohga tavakkal deb qo'yasiz. Yerda qimmatlaganini qara, uchastkalarni. Narx-navoda ko'tarilayotganini qara. Buna qilib bir qachon to'y qilib, qachon bolalarimga uy joy qilar ekanman. Belingizni sindirib yuboradi mana shu o'ylar. Lekin men oyatga bo'lgan ishonch qani? Kim taqvo qilsa, Alloh unga mushkuladan chiqadigan yo'lni ko'rsatadi va kutmagan joydan rizqini beradi. Kim Allohga tavakkul qilsa, bu odamning hisobi Allohning qo'lida. Allohga tavakkal deb qo'yasiz.